Birinchi mavzu initsial K 6x ga ketaversin. Neologizmlar Xo'p, keragidan bitta ortiq yopiq. Hozir to'rtta o'ynaymiz, keyin yoqda ikkitasi bor. Xo'p, ketdi. Initsial KL 10. KL. Marhabo Karimova she'rida parijlik qiz haqida gapirar ekan, u bunchalar ochiq, sochiq bo'lmas edi-ku, deya aytib o'tadi. Savol, uni mavzuyimizga munosib ikki so'zda ayting. Ko'k libos. Javob to'g'ri. 2026-yil 5 ta nominatsiyada g'alabadan so'ng u bir varakayga Kanye West va Jay-Z ni ortda qoldirib yetakchilikni qo'lga kiritdi. Javob to'g'ri. 30. 2025-yil Jahon chempionatidagi muvaffaqiyatli ishtirokidan so'ng u bitta Jahon chempionatida 7 ta oltin medal yutgan ilk suzuvchiga aylandi. U kim? Ketlin Ledeki, barcha davrlarning eng yaxshi ayol suzuvchisi. 40. 1939-yil rassom Francisco Rebola unda San Paulo bayrog'i, langar va ikki eshkakni tasvirlaydi. Savol, uni ayting. Corinthians logosi. To'g'ri. 50. 1992-yilda Pensi modeldan hech ham ko'ngli to'lmagan u yordamchisining qizil rangli tirnoq lakini olib poyabzalga so'nggi neologizmlar. Akbarбек valgi Toshkent paket emas bu? Toshkent paket. 10. Biror bir surat olinayotgan paytda ushbu suratni buzish darajasida suratga suqilib kirish ushbu neologizm bilan ataladi. Surat va bomba so'zlaridan kelib chiqqan. Bomba. Fotobomb. Xato. Picture bomb. Picture. Album. Xato. Fotobombing. Fotobomb dedi Zeynep. İşte tornado. 20. Bosh qahramonlari, mevalar va voqealari shaxta bo'luvchi komiks qahramoni o'z joniga qasd qilish uchun ushbu neologizm bilan ataladi. Qaysi neologizm? Shaxtadami? Fruitsit. Fruitsit. Xato. Qara kivi. 30. Ushbu neologizm 2023-yil 21-iyundagi ikkita premyeradan kelib chiqqan. Neologizm? Javob to'g'ri. 40. Bu neologizm Marsda mustamlaka qilish, yer yuzidagi ekologik inqirozni hal qilish uchun samarali strategiya ekanligi haqidagi da'volarni tanqid qiluvchi neologizm hisoblanadi. Qaysi neologizm? Marsifikatsiya. 50. U odatda internet trollari tomonidan videokonferensiya qo'ng'irog'iga kiruvchi buzuvchi aralashuv, odatda unda telekonferensiya sessiyasiga axloqsiz, odobsiz yoki haqoratli materiallar kiritish orqali kuzatiladi. Ballik testlab o'tilgan fotobombing, bu esa zoom bombing. Xo'p, keragidan bitta ortiq. U ikki qismdan iborat bo'lib, birinchi qismi anti-utopiyaning tahlili hisoblanadi. 1985. Javob to'g'ri. 20. 1964-yilda tojik film tomonidan suratga olingan film bo'lib, unda Shahriyor Shahrizodga uylanadi. 1002 ertak. Kechada, 1002 kecha. Plusmi? 30. Ma'lumotlarga ko'ra, Betta George Martin ismli prodyuser bo'lgan. U kim edi? Beethoven 5-chi. Gretsiyaning iqtisodiy inqirozdan chiqarish haqidagi
6-da sor. Ustozlar kitobi filmida u shunchaki g'alati eshitilgani uchun baliqchi bo'lganini aytadi. Kim u? Ko'rganman-ku buni. 34-ma'lumot. Javob to'g'ri. Zo'r. Ha, eslamadim. Eski men endi paketda berib qo'yibdi, iloji yo'q. Mavzu yopiq. Bir necha yillar oldin O'rmon xo'jaligi vaziri Nizomiddin Bakirov uni pishirib rekord qo'ygandan ko'ra daraxt ekish bo'yicha rekord qo'yish foydali ekanini aytadi. Osh. Javob to'g'ri. Mavzu osh. Oshni tayyorlash bo'yicha retseptlarga berilgan bir nechta maqolaning sarlavhasida ushbu 4 xorijiy so'zni ham ko'rish mumkin. Qaysi so'zlar? Make pulov great again. Yo'q, minus. Lavdi. Make palov not var. 30. U sarvinoz, chapani oshiq, qora tanli bojalar kabi filmlarda Saida Rametova bilan xotin rolida. Javob to'g'ri. Oshga marhamat. Oshga marhamat. 40. Bu ibora biron kishi bilan bordi keldi qilib yaqin bo'lib ketish ma'nosida ham Forma. ibora. Oshqa qattiq bo'lish. Javob to'g'ri. 50. Javobda 5 harfli so'z. Asosan Xivada tayyorlanadigan parhezbob osh turining nomi. G'aladoshlar oilasiga mansub ko'p yillik yem-xashak o'simliklarning nomi ham u. U o'rnidagi so'zni toping. Hali yashil osh. Chalo. Xo'p. Beshinchi mavzu. Endi to'ymasmi? 5-6 qoldi. Ikkita boshqa temalarni o'qiyman, chunki bu yerdagi tema hozir shakar aytasigan o'tgan safar o'ynalgan paket ekan, u paket biz o'ynab bo'lingan. Ammo o'ynab bo'lgan, o'ynagansizlar. Shuni hisobiga. Balalar turadi. Ha, ikkitagi 4 tadan bo'lganiga bizda ularda 3 tadan-ku guruh. Hozir aka. Xo'p. Mavzu ajdar. Tanishmasa hech kimga. Xo'p. 10. Jon uni yaratishda Volsunga sagasidagi qahramon Fafnirdan ilhomlangan. Smau. Javob to'g'ri. 20. Dragon Mania video o'yinidan taymerlarni tezlashtirish imkoniyatini beradigan ajdar u deb nomlanadi. Uni adashtirmay ayting. Kronos emas. 30. U Salmgren kasalxonasida bo'lganida Mikael unga yashirincha Pippi paroli bo'lgan cho'ntak kompyuterni beradi. U kim? Lisbet Salam. Lisbet Salandi Ajdarho Petrovkeli qiz asaridagi bosh qahramon ayol. 40. U 2014-yilda Ajdarho turlari bo'yicha qo'llanma asarini yozib tugatgan edi. Ushbu britaniyalik kim? Attenborough. Minus. Train Dragons yozgan. Kim edi? Opa. Ayol. Medan ketadi. Cressida Cowell Ajdarhoni qanday o'rgatish kerak kitob muallifi. 50. Javobda bir so'z. Uning ta'mi kivi, nok yoki minus. Ta'mi bilan taqqosini tashqi tuzilishi yangi anjirni eslatadi. Javob to'g'ri. Mavzu toshbaqa so'nggi mavzu oldi. Hop, balla. Islom Toshpo'latov 160, Jahongir Hamidov +10, Bahodir Mahmud jonsiz 0, Azamjon Isroilov +20, Jamshidbek Toshpo'latov +90, Saidislom Ismatullayev jonsiz 0. Mavzu toshbaqa 10. Bu yog'och yoki bambukdan yasalgan, ba'zan metall yoki Forma. bu kimning atributi? Donatello. Javob to'g'ri. 20. Filibusterlar bu 17-asrda yashagan dengiz qaroqchilari bo'lib, asosan Amerika qit'asidagi Ispaniya kemalari va mustamlakalari qaror qilgan. Forma. Qayerda yashagan? Galapagos. Minus.
Tortuga. Javob to'g'ri. 30. Pausanining so'zlariga ko'ra, Dionis unga uyqusida e'tiborini yangi paydo bo'lgan tragediya san'atiga Esxil. javob to'g'ri. 40. Buyuk Tuin kosmosda yashovchi noyob xayoliy ulkan toshbaqa. Diqqat savol, ushbu toshbaqa kimning asarining qahramoni? 1 2 Marx. 3 minus. Bilyard ismini eslamayman. Asarni. Bela Discovery. Terry Yassir asari. Oxirgi aytsam. 50 balldan oldin ballar. Hop, Islom Toshpo'latov 160, Jamshidda 140 bo'ldi. Qolganlar Jahongir Jonli 0, Bahodir Mahmud -40, A'zamjon Isroilov 20, Jonli Said Islom Ismatullayev jonsiz 0. 160 ga 50. 160 140. U mashhur kartinasidagi sekin yurayotgan toshbaqalarni o'rgatishga urinishlarini Usmonli imperiyasini isloh qilishga qaratilgan samarasiz urinishlar bilan taqqoslaydi. U kim? Javobini tushdi. John Boyne. Vaqt tugadi. Turk bitta. Usmon Hamdibey toshbaqa o'rgatish kartinasi ma'lum. Chetda eslamayman.